Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Ingliz tilini o'rganishda davom etamiz. Avvalgi darslarimizda aniqlovchi olmos, egalik olmos, apostrof s va of haqida ma'lumotlarga ega bo'ldingiz va bugun shu mavzularni eng so'nggi qismi, ya'ni egalik mavzusini oxirgi qismini bugun o'tamiz. O'zbek tilida bugungi gazeta, oylik ta'til, kechagi ish kabi so'z birikmalari ham mavjud. Bilsangiz, bu bular tarkibidagi gelik qo'shimchalarni ingliz tilida apostrof s ifodalashi ham mumkin. Masalan, tarjima qiladigan bo'lsak, yozgi ta'til. Yana apostrof s berilganligi sababli tarjima avvalgida aytganimdek ketma-ket ketadi. Ya'ni yozgi ta'tilni yoz, keyingi, keyin ta'til tarzida tarjima qilib olamiz. Ya'ni summer holiday yozgi ta'til. Oylik ish bo'ladigan bo'lsa, months work bo'ladi. Yana oylik ish tarzida tarjima qilganmiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, months oylikni apostrof s bermoqda, ish esa workga teng. Oylik ish. Shu sababli ham o'zbek tilidagi oylik ish, kechagi gazeta, bugungi ish kabi, likki kabi qo'shimchalarni apostrof s ifodalashi ham mumkin. Aniqlovchi olmoslar mavzusida My book, kitobim, your book, kitobing kabi so'z birikmalarini tuzishni o'rgangan edik va bularni orasiga hech qanday so'zni kiritish mumkin emasligini bilsangiz kerak. Ammo bu my aniqlovchi olmos va otni orasiga faqatgina bir so'z kiradi. U ham bo'lsa own so'zidir. Own so'zining asl tarjimasi shaxsiy degani, lekin aniqlovchi olmos bilan otni orasiga kelsa tarjima boshqacha bo'ladi. Ya'ni my book kitobim, my own book, o'zimning kitobim tarzi. Ya'ni quyidagi jadvalga e'tibor berib, yaxshiroq o'rganamiz. My own book, o'zimning kitobim, your own book, o'zingning kitobing, o'zingizning kitobingiz, his own book, o'zining kitobi, ya'ni o'g'il bolaga tegishli kitob, her own book, o'zining kitobi, qiz bolaga tegishli kitob, its own tail, o'zining dumi, hayvonga tegishli dum, our own book, o'zimizning kitobimiz. Your own book, o'zlaringizning kitobingiz, their own book, o'zlarining kitobi. Gap tuzadigan bo'lsak, yana aniqlovchi olmosdan keyin kelgan otga qarab fe'l tanlaganimizda, own bilan kelgan so'z birikmalarida ham otga qarab fe'l tanlaymiz. Ya'ni my own book is on the table. O'zimning kitobim stol ustida. Bunda own so'zidan keyin kelgan yana otga qaraymiz, book birlikda bo'lganligi sababli ko'pini birlik shaklini qo'llamoqdamiz. Agar u ko'plikda bo'lganda edi, My own books bo'lardi, ya'ni o'zimning kitoblarim bo'lib, kitoblar ko'plikda bo'lganligi sababli are to'bisini qo'yamiz. Ya'ni my own books are on the table. Kitoblarim stol, o'zimning kitoblarim stol ustida tarzida. Bundan tashqari, my own bookdagi otni my own book qurilmasidagi kitob so'zini so'z birikmasini boshiga chiqarishimiz ham mumkin va ushbu holatda My own bilan ajralgan qism of bilan bog'lanadi. Ya'ni a book of my own. O'zimning kitobim. Baribir ham tarjimada hech qanday o'zgarish sodir bo'lmaydi. Gap tuzadigan bo'lsak, yana kitob so'ziga qarab fe'l tanlaymiz. My own book is on the table. Kitobi o'zimning kitobim stol ustida. A book of my own is on the table. O'zimning kitobim stol ustida. My own bookda bookga qarab bergan edik. A book of my ownda ham bookga qarab beramiz. Chunki Har doim ingliz tilida fe'lning birlik yoki ko'plik shaklida ekanligi otga qarab beriladi. Bundan tashqari my a book of my own tarkibida own so'zi tushib qolganda aniqlovchi olmos egalik olmosi o'zgarib ketishi mumkin. Asl boshi my own book edi, ya'ni o'zimning kitobim. Buni otni, gapni so'z birikmasini boshiga chiqarib orqali of bilan bog'ladi. Yana ikkinchi bir muqobildagi so'z birikmasini hosil qilamiz. A book of my own tarzda, ya'ni bu ikkinchi misoldagi own so'zi tushib qolsa, bu egalik olmoshiga aylanib ketadi. A book of mine, o'zimning kitobim. Buni o'zimnikining kitobi deb tarjima qilish xato. Ya'ni buni asl kelib chiqishi birinchi misolga borib taqaladi. Bunda ham fe'lni tanlan boshqa misolga qaraydigan bo'lsak, your own friend, o'zingizning do'stingiz, a friend of your own. O'zingizning do'stingiz, a friend of yours ham xuddi shu ma'noni beradi. Faqat your own friend'dagi friend gapni boshiga chiqib qolgan, ikkinchisi esa own so'zi orqali uchinchi misol hosil bo'lmoqda, ya'ni a friend of yours
felni tanlanishi o'sha holatda ham a friend of yours bo'lganda ham friend do'stga qarab beriladi. O'zbek tilida dadamning do'stining mashinasi, singlimning dugonasining akasi kabi murakkab so'z birikmalari ham mavjud bo'lib, buni ingliz tilida beradigan bo'lsak, apostrof s va ofni birgalikda ishlatmaymiz. Ya'ni tarjima ketma-ketligi dadamning do'stining mashinasi misoldagidek bo'ladi. Ya'ni birinchi mashinani tarjima qilib olamiz, keyin do'st tarkibidagi ning tarjima qilinadi, bu o'rinda of ishlatiladi. Keyin dadam so'zidagi m shaxson qo'shimchasini tarjima qilib olamiz. Negaki bu dadam degani mening dadam aniqlovchi olmoshga to'g'ri kelmoqda. So'ng esa dada so'zini tarjima qilib olamiz. Dadam so'zi birga ketgandan keyin ning qoladi. Ning esa bu ushbu holatda apostrof etsa beramiz. Oxiri esa do'st so'zini qo'yish orqali ingliz tiliga shu tartibda tarjima qilsak bo'ladi. Ya'ni inglizchasini ko'radigan bo'lsak, a car of my father's friend. Dadamning do'stining mashinasi tarzi tarjima qilinadi. Ya'ni o'sha namunaga binoan birinchi a car mashina kelmoqda, keyin ning ifodalash uchun of, ana undan keyin dadamdagi mini berish uchun aniqlovchi olmish my ishlatilmoqda, keyin dada so'zi father, ningni berish uchun apostrof ishlatyapmiz. Dadamning bo'ldi, ya'ni father's bo'lib, o'rtog'i degan so'zi uchun friend qo'yish orqali ingliz tiliga tarjima qildik. Bunda fe'lni tanlaydigan bo'lsak, yana ofdan oldingi otga qarab fe'l tanlaymiz. Ikkinchi misol, do'stingning ukasini puli. Buni ham o'sha qoidalarga asoslanib tarjima qiladigan bo'lsak, birinchi pul, keyin ning, do'sting tarkibida ing tarjima qilib olgandan keyin do'stning uka tarzida tarjima qilamiz. Money of your friend's brother. Your friend's bo'lgani sabab do'sting, sening do'sting ikkinchi shaxsga qaratilganligi uchun aniqlovchi olmasdan ikkinchi shaxs shaklini tanladik. Fe'lni tanlaydigan bo'lsak, aytganimdek, ofdan oldingi otga qarab beramiz. A son of my father's friend is Jasur. Dadamning do'stining mashina, dadamning do'stining o'g'lini o'g'li Jasur. Bunda ofdan oldingi otga qarab, sanga qarab, tubini birlik shaklida is qo'llayapmiz va o'g'lining ismi Jasur ekanligini aytmoqdamiz. Aniqlovchi olmoshlardan keyin ko'plik ot kelishi ham mumkin deb o'rgangan edik. Ya'ni my books, our friends, kitoblarim, do'stlarimiz shaklida. Bularni, ya'ni ko'p do'st kitoblar do'stlaridan birontasini ajratib ko'rsatish uchun ularni oldin son ham ishlatsak bo'ladi va bu son bilan so'z birikmasining bog'lanishi of yordamida amalga oshiriladi. Ya'ni one of my books, kitoblarimning biri. Ko'p kitobim bor, o'shandan bittasini ajratib ko'rsatmoqchi bo'lsam son ishlataman. Bunda sonni of bilan so'z birikmasiga bog'layman. One of my books, kitoblarimning biri. Two of my books, kitoblarimdan ikkitasi. Boshqa misolga qaraydigan bo'lsak, one of my friends, do'stlarimning bittasi yoki two of my friends, do'stlarimdan ikkitasi tarzida bo'lishi mumkin. Ya'ni fe'lni tanlanishi ofdan oldingi songa qarab beriladi. One birlikda bo'lganligi sababli tubini birlik shakli isni qo'ymoqdamiz. One of my friends as a doctor. Do'stlarimning biri shifokor. Ushbu holatda friends ko'plikda ekan-ku deb esni o'rniga ar qo'yish xato. Negaki do'stlaridan faqat bittasini shifokor ekanligi aytilmoqda. One'ga qarab beriladi. Two of my friends are doctors. Bunda ar qo'yilganligi sababi do'stlarimning ikkitasi kelgan ikkisi bo'lganligi sababli tubini ko'plik shakli ar tanlamoqda va doktorga ham is qo'shilmoqda. Ya'ni ikkisi bitta insonning kasbini bajara olmaydi. Ikkalasi ham ikkita shifokor nazaridagi sababli doctors bo'lmoqda. Shunday qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Tarjimani oshirish uchun mo'ljallangan darslarni ham birgalikda olib ketamiz. Bugun 3-chi dars. Tarjimashunoslikdan 3-chi dars. Men avval so'zlarni o'qib beraman. Keyin esa berilgan matnlarni birgalikda tarjima qilamiz. Tarjimalar uyga vazifa qilib beriladi. Ya'ni yodlamoq, memorize, xona, room, tushunmoq, understand, sumka, bag, xonada, and the room. O'quvchi o'qiyapti. Pupil is reading, deraza, a window, gagarmoq, commento, gugurt, march,
march, exercise, watermark, seat, bookend, who's this, chalk, lamp, chicken, light bulb, column down, pencil case, chemotherapy, who's sitting, zal, hall. Berilgan matnni ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qiling. Where's the bag and the glass? Where's the pencil case and the room? What is this? This is a light bulb. Who is this? Sardar, who is this? This is a pupil. Write an exercise. Take a book. Take a bag. Where's the pen? Here. Pupil is reading a book. Who is sitting? A teacher. Who is this? This is a teacher. Come into the hall. Come into the room. Karim is sitting in the class. Berilgan o'zbekcha matnni ham ingliz tiliga tarjima qiling. Telegram orqali yuborsangiz, albatta tekshirib beraman. E'tiboringiz uchun rahmat.